Assalomu alaykum. Barchaga xayrli kun. Azizlar, bugun sizlarga ko'rsatib o'tadigan ko'chat yetishtirish texnologiyasini ko'rsatib o'tamiz. Mana bitta to'ngadan chiqqan, mana 10 tacha novdaga, ko'k novdaga bahorda ko'kka ko'k yoki ko'kka qora qilib payvand qilingan. Bu hammasi mana avatar navlari payvand qilingan. Buni yarim metr bo'lib o'sgandan keyin o'sha ko'k novdalarni biz yerga parhama qilib chiqqanmiz. Bugungi holati mana shu holatda ildizlab mana payvand qilingan joylari mana ko'rinib turibdi. Mana Xudo xolasa uchlarigacha novdalari pishib yetilgan chiroyli ko'chat bo'lgan. Kimda savol paydo bo'lsa shu ko'chat qilish jarayoni bo'yicha bizga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha maslahatlarni, tavsiyalarni berib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.